Aziz dostlar, musofirda yurgan jigarlarimiz, Alloh rozi bo'lsin. Videoni o'tkazmasdan iltimos ko'ringizlar. Kecha yordam video chiqaruvdim. Bir emas, ikki dona musofir albatta bo'lmab qoluvdi. Ya'ni avariya bo'lib qoluvdi. Yana bittasi morgda edi. Mendan iltimos qilishdi. Video chiqargandim. Iltimos, boshqa pul taylamangizlar. Yetarli pul yig'ilibdi uje. Boyagi video kecha qo'yuvdik. Alloh rozi bo'lsin. Albatta bu ham Alloh yo'lida bo'ldi, tamom. Qolgani hech qanaqa boyagi yordam video. O'shaning uchun Alloh rozi bo'lsin. Sizlardan shu bitta like bosib, podelitsa qovarsalaringiz, demoqchimanki, boyagi video YouTube borishsin, boshqa pul taylamasin. Boshqa taylamasin. Yetarli pul uje yig'ilibdi. Mana video davomida ko'rib borasizlar, mana qisqa ozgina qo'yib o'tamiz. Kecha Chexov Moskovskiy oblastida avariya bo'lgan edi. Qashqadaryo viloyati Mirshikor tumani Obod qishlog'idan bir emas, ikkita birdan bir qishloqdan ikkita musofir bechora musofirdilikda qolib ketmasin deb iltimos qilardim obunachilarimizdan. Alloh rozi bo'lsin. Albatta, bu dunyo shunchaki o'tarli ketarli dunyo. Bu 2 kunlik dunyo. O'shaning uchun Alloh yo'lida yordam qilganlar albatta ehsonlaringizni Alloh taolo dargohiga qabul qilsin. Rahmat sizlardan. Boyagi 2 kunga bo'lib qoladi deguvdik. Mana 24 soat bo'lmadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hurmat qilib albatta shunchaki videoni tarqatdingiz. Video ham dastatchini prosmotr oldi. Barchalaringizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Qayerda bo'lsalaringiz ham o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar. Hozirni o'ziga menga telefon qilishdi. Aka, iltimos yetarli pul yig'ildi deb. Albatta, o'shaning uchun boshqa pul tanlamangizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana ham qayer qanaqadir ilohim hech kim kasal bo'lmasin, lekin hayotda butun hayotdan qiynalib qolgan oilalar bo'lsa, aloqaga chiqsa, xudo xolisa video qilib qo'yamiz. Butun oiladan boyagi hayotdan tuyib qolasiz-ku. Shunaqalarni biz harakat qilamiz, hammadan ham yordam bera olmaymiz. Qo'limizdan kelgancha 100% o'zim amin bo'lgandan keyin chiqarishim mumkin. Omon bo'lingizlar, barchalaringizni ehtiyot qilasizlar, o'zlaringizni sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Kecha bir video chiqaruvdik. Bir ikkita ukamiz Chexov rayonida bo'lmay qolishuvdi. Mana sizlardan yordam so'rab video chiqaruvdik. Ana hammalaringizga kattakon rahmat. Ana yetarli mablag'ni yig'dik. Bo'ldi, endi tashlamanglar. Qilgan ehsonlaringizga Alloh rozi bo'lsin. Rahmat hammalaringizga. Yaxshilik qila oling, yorug'ingiz chiqsin, issig'ingiz yetsin, odamlarga manfaatingiz yetsin, ulardan keladigan narsaga parvo qilmay biroq. Yaxshilikni Allohning yuzi uchun qiling. Shunda har qanaqa holatda ham siz nimada bo'lasiz? Siz yutuqda bo'lasiz. Yaxshilik ko'rgandan non ko'r bo'lsa xafa bo'lmang. Chunki siz kim uchun qildingiz? Alloh uchun. Undan qaytish uchun emas.